Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi xodimlari esa yirik miqdordagi tilla va zargarlik buyumlarining respublikamizdan olib chiqib ketilishiga chek qo'yishdi. Farg'ona tumanining chegaradosh hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaro Akbarjon To'rayev o'zi boshqaruvidagi Nexia avtomashinasining o'rindig'i ostiga yashirilgan salkam 4 kg 800 gram og'irlikdagi tilla quymalarni boshqa bir shaxs Nodirjon Karimovga berayotgan paytida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Surishtiruvlar davomida ma'lum bo'lishicha, qiymati salkam 1 milliard 200 million so'mlik 6 ta quyma tilla bo'laklari respublikamizdan olib chiqib ketish uchun mo'ljallangan ekan. Hozirda ushbu holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari va surishtiruv jarayonlari davom ettirilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasining bojxona chegarasi orqali olib o'tilayotgan tovarlarni deklaratsiyalamaslik yoki noto'g'ri deklaratsiyalash, agar jinoyat alomatlari bo'lmasa, fuqarolarga tovarlarni musodara qilib, eng kam ish haqqining 5 barobaridan 10 barobarigacha jarima solishga sabab bo'ladi. Agar bojxona nazoratidan chetlab olib o'tishga urinilgan ushbu tovarlar juda ko'p miqdorni tashkil qilsa, u holda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 182 moddasiga muvofiq eng kam oylik ish haqqining 300 barobaridan 600 barobarigacha miqdor jarima yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin.